Assalomu alaykum, hurmatli Otabek Toshlar YouTube kanali kuzatuvchilari, bizni ijtimoiy tarmoqda kuzatib turgan aziz insonlar. Mana Alloh xolasa bu yerda 12 ta banan korobka bo'ldi. Mana bugungi yakshanba kunida qilgan ishimiz, ya'ni 2022 yilning mart oyidagi adashmasam 13mi deya Alloh xolam deydi-yu. Demak, Xudo xolasa 6 metr kvadrat chuvalchanglarni biz o'z egalariga topshirish harakatidamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat.